Jinoyatga jazo muqarrar, jazo badalini esa yillar bilan to'lashga to'g'ri keladi. Aybiga to'la pushaymon bo'lganlarga insonparvarlik tamoyili asosida yengilliklar beriladi. Jizzax viloyatida o'tkazilgan sayyor sud majlisida 13 nafar mahkumning jazosi yengillashtirildi. Muxbirimiz viloyatdagi 30-son jazoni ijro etish manzil koloniyasida bo'lib, mahkumlar bilan suhbatlashdi. Farg'ona viloyatida yashovchi 39 yoshli mahkum jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, ozodlikdan mahrum etilgandi. U panjara ortida o'tkazgan kunlari davomida qilgan ishi uchun pushaymon bo'ldi. Bugun uning jazosi yengillashtirildi. Hozirda jazoni 4 oyini zonada, 2 oyini madaniy koloniyada o'tkazdim. Avvalo sog'inchda oilani qadriga bu yerga kelganimizdan keyin mehnat bilan shug'ullandi. Kanuna xodimlari bilan insonparvarlikda muomala qilishdi, xalq tomonlama yaxshi narsalarni o'rgandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Zafarobod tuman sudining sayyor sud majlisida yana 11 nafar mahkumning jazosi yengilrog'iga almashtirilib, bir nafari jazodan muddatidan ilgari ozod etildi. Ularga sud tomonidan tayinlangan jazolarning tegishli qismini o'taganligi sababli iltimosnomalar o'rganildi hamda ularning jazoni o'tash tartib-qoidalariga rioya qilganligi hamda koloniya ma'muriyati tomonidan axloqini tuzalish yo'liga o'tganligi sababli ijobiy tavsiflangani sababli hujjatlar o'rganilib, ularning iltimosnomalari qanoatlantirildi. Sayyor sud majlisi davomida jazodan shartli ozod etilganlar agarda qayta jinoyat sodir etishsa, jazo kuchaytirilishi haqida ogohlantirildi. Madina Ahmedova va Vahobjon Abdug'aniyev, Jizzax viloyati.